بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وتكان يلا فيورال أيدا عمرة سفر ديدك. Yigitlarimiz, hamhujralarimiz telefonlarini ochishdi. Telefonlarida yangilik. Mamlakat rahbarlari shu Hazrat nomiga qurilgan masjidga tashrif buyurganlar. U joydagi suhbatni, u joydagi gaplarni hammamiz ko'rganmiz oynay jahonda. Biz o'sha joyda ko'rib juda qattiq hayajonga tushganmiz. Chunki butun xalqimiz kutgan holat edi. Ana shu kutilgan xushxabarni ko'rishni Alloh nasib etdi. Umra bir xursandchilik bo'lsa, u biz uchun ikkinchi xursandchilik edi. Dinimiz ta'limoti anzilun nasa manazirahu. Odamlarni o'zlarining o'rniga qo'ying. Ustozni o'zlarining o'rinlariga qo'yildi. U kishiga yuksak hurmat, ehtirom bajo keltirildi. Ko'p xursand bo'ldik. Mana bir yil o'tib, mamlakat rahbarlarining tashabbuslari, orzulari ro'yobga chiqdi. Jami qad ko'tardi. Bir masjid qurilsa, yerning bir chekkasida, yerning narigi chekkasidagi musulmonlar uchun bayram bo'ladi. Butun dunyo musulmonlari uchun bu bayram. Alloh taoloning marhamati va ba'zi insonlar ana shu xayrli ishga sababchi bo'ldilar. Alloh taolo bu masjidni butun xalqimiz mo'min musulmonlarga muborak aylasin. Unda kim xizmat qilgan bo'lsa va yurtboshimiz tashabbuslari ko'rsatilgan ehtiromlari uchun Alloh taolo huzurida ulug' ajr savoblarni o'zi nasib etsin. Va bu joy ilm ma'rifat joyi, xalqqa to'g'ri yo'l ko'rsatadigan joy, hidoyatni ko'rsatadigan ulug' maskan bo'lishini Alloh nasib etsin. Yana bir xursandchilik, mana ukamiz Ismoiljon shu yerga imom xatib bo'ldilar. Avvalambor tabriklaymiz, muborak bo'lsin. Alloh taolo o'z kuch-quvvat ato etsin. Xalqimiz sizdan ko'p manfaatlarni olishini Alloh nasib etsin. Endi mavzumizga qaytadigan bo'lsak, Muhammad Sodiq ustozimizni karimalari, singlimiz Abu Hamid Muhammad Al-Ghazzali At-Tusi rahimahulloh kitoblarini tarjima qilibdilar. Abu Hamid Al-Ghazzali bu kishi ko'p ilmlarni egallagan, ko'p ilmda dunyo ahliga, musulmonlarga ustozlik qilgan zot. Ibn Sino Farobi to'g'risida gapirilsa, eshitganlar ikkita faylasuf deb zikr qiladilar. Imom al-Buxoriy va Muslim to'g'risida gapirsalar, muhaddislarning sultoni deb zikr qiladilar. Imom G'azzoliy to'g'risida gapirsalar, u kishini bitta jihatga bog'lamaydilar. Chunki ilmdan ko'p nasiba olgan zot edilar. Ham faqih, ham usul olimi, ham kalom olimi, ham mantiq, ham faylasuf, ko'p ilmlarni egallagan ulug' zot va ruhiy tarbiya ustozlari mashoyixlardan bo'ladilar. Hijratni 450 yili Tus shahri yaqinidagi G'azzola degan qishloqda tavallud topganlar. Tus
İranın hududidagi bir şehir. Ko'p yaşaganlar yok, bor yo'g'i 55 yaşga kirgan ekanlar 505 yılı vafat etip, ana şu Tuz şehrinde dafn qilinganlar. Ko'p mu'min musulmonlar uchun xizmat qilib, ularga ko'p asarlarni, muallafatlarni qoldirganlar. İhya ulumiddin. Bütün dünyanın musulmonlari u kitoblarini sevib o'qiydi. Ko'p tillarga tarjima qilingan. Alhamdulillah bizning tilimizga ham ba'zi juzlari, ba'zi boblari tarjima qilinib xalqimizning qo'liga yetib bordi. Xalqimiz İhya ulumiddinni ba'zi bir kitoblarni o'qishlik baxtiga musharraf bo'lgan. Ana shu kitoblardan risolalardan bir kichkinagina risolalari bor Ayyuhal Valad degan ey farzand degan. Buni boshqa nomlari ham bor Ayyuhal Valadul Muhib ey sevgili farzand. Yo Ar-Risolatul Valadiyya degan nomi ham bor. O'zi kichkinagina risola. Bu risolani yozilishining sababi shogirdlari Zaynuddin, Shayx Zaynuddin degan yetuk shogirdlardan o'tgan ekan. U shogirdlari ustozning oldida ko'p ilmlarni o'tkazgan, kitoblarni o'qigan, olimlik darajasiga yetishib qolgan zot bo'lgan. Bir kun bir fikr kelib qoldi. Shuncha ilm o'qidim. Bu o'qigan ilmimni qaysi manfaatli va qaysi menga manfaat bermaydi? Alloh taoladan so'rayman, o'sha manfaatlisini menda qoldirsin. Chunki payg'ambarimiz alayhissalom manfaatsiz ilmdan panoh so'raganlar. Menga dunyo oxiratimda manfaati beradigan bo'lsin. Va shunday bir ichlarida turtki hissiyot paydo bo'ladiki, ustozlariga bir murojaat qilish. Ustozlari Abu Hamid G'azzoliga maktub yozadilar. Menga nasihat qiling. Deb ba'zi masalalarni so'raydilar. Va ana shu nasihatlari yozma ravishda bo'lishini xohladilar. Shoyat ana shu yozgan narsalarni umrlarini oxirigacha yonlarida saqlab, birga bo'lib, ana shu narsalarga amal qilib o'tsalar. Ustoz u kishining takliflarini rad qilmadilar. Abu Hamid al-G'azzoli u kishiga ana shu risolani yozdilar. Ayyuhal Valad nomli risolani. Ey farzand degan. O'zi juda ham kichkinagina risola, lekin ko'p manfaatli jihatlari mu'min musulmonlarga juda ham ko'p. Bu tarbiyaga bog'liq risola. Tarbiya hamma zamonda eng dolzarb masala bo'lgan. Tarbiya to'g'risida kitob eng ko'p yozilgan kitob desak adashmaymiz. Va tarbiya to'g'risida dunyoning oxirigacha yana kitoblar yozilaveradi. To'xtamaydi. Har bittasini o'zining uslubi bor. Har bir olim tarbiya to'g'risida kitob yozgisi keladi. Chunki har bir olim payg'ambarimiz alayhissalomning merosxo'ri tarbiyachi hisoblanadi. Payg'ambarimiz murabbiy edilar. Singlimiz ham aynan ana shu yo'ldan borib Imom G'azzolining Ayyuhal Valad risolalarini, kichkinagina risolalarini qo'llariga olib, tarjima qilib, buni chop qildilar. Ana shu katta xizmatga Alloh taolo muvaffaq qilibdi. Avvalambor tarjimonga bu qilgan ishlari muborak bo'lsin, xayrli bo'lsin va bu ishdan xalqimiz ko'p manfaat olmoqligini Alloh nasib etsin. Ba'zi bir qo'lga bu risolani olib shunday fikrlar paydo bo'ldi. Imom G'azzoli nasihatni boshlaganlarida nasihatning manbai Rasululloh sallallohu alayhi va sallam durlar deb boshladilar. Bu o'rinda juda ham katta ibrat bor. Senga men nasihat qilaman demadilar. Nasihatni Rasululloh qiladilar. Manba ul janobga borib taqaladi deb Rasulullohga vasila qilyaptilar. Hammamiz uchun katta ibrat.
hayotimizda kim bo'lishdan olim qat'iy nazar ana shu haqiqatga tan berdi. Men nasihat qilaman, men nasihatimni eshit demaydilar. Birinchi aytgan iboralari nasihatning manbai Rasululloh dedilar. Hammamizga ibrat. Uchta asosiy mavzuni ko'targanlar meni miqyosim o'lchovim bo'yicha amalni amal ilmga amal qilish masalasi. Shunday iboralar keladi. Amalni tark qilganlarga Allohning hujjati ta'kidliroqdir. Ilmga amal qilish masalasi. Eng muhim masala. Ilm nima uchun o'qilinadi? Nima uchun olinadi? Ilm amal qilish uchun olinadi. Agar amal qilinmasa, u ilmning manfaati yo'q. U ilm bandaning o'ziga zarariga hujjat bo'lishi mumkin. Shunday dahshatli narsaga aylanadi. Ashaddu nasi azaban yawmal qiyama alimun lam yanfa'uhu Allohu bi'ilmihi. Payg'ambarimiz alayhissalom qiyomat kuni eng og'ir shiddatli azob bilan azoblanadigan kishi olimdir. Ilmidan Alloh taolo unga manfaat bermadi. Bu juda og'ir holat. Ana shu hikmatlarida, so'zlarida, nasihatlarida amal qilishga buyuryaptilar. Manfaat faqat ixlosdadir. Undan boshqa hamma narsa bir kun kelib tugaydi. Degan nasihatlari bor. Manfaat faqat ixlosdadir. Nima degani? Qilingan amalda ixlos bo'lsa, o'sha amal manfaatli amal bo'ladi. Agar amal ixlosdan judo bo'lsa, u amalga savob berilmaydi. Ixlos nima? Ixlos qilingan amalni xolis Alloh uchun qilish. Xolis Alloh uchun qilinmasa, u amalda savob yo'q. Demak, amalni qilganda ham ana shu shartga rioya qilish kerak. Ulamolarimiz qilinadigan solih amalni ikkita rukni bor dedilar. Birinchisi ixlos, ikkinchisi sunnatga va shariat ko'rsatmasiga muvofiq qilish. Ana shu ikkita rukn bo'lsa, amalda amalning manfaati bo'ladi, amalga savob olinadi. Ey farzand, ilmga amal qilish vojibdir. Ilmga amal qilish vojibdir deb nasihat qildilar. Amalsiz ilm foyda bermaydi. Amali bo'lmasa ilm foyda bermaydi. Bir chiroyli misolni keltiribdilar. Bir odam sahroda ketayotib qo'lida, yonida imkoniyatida bir 10 ta qilichi bor o'tkirlangan va boshqa qurollari ham bor. Oldidan bitta katta kuchli bahaybat sher chiqib hamla qilib qoldi. Haligi odamning quroli qinida ishlata olmadi. Tasavvur qiling qanday holatga tushadi. O'zini himoya qila olmadi. Ya'ni buning misoli ilmi bor amal qilmagan. O'qigan 100 minglab masala biladi va o'qitgan o'zida amal yo'q. O'zi manfaat ola olmadi. Xuddi boyagi yonida qilichlari osilgan odamga o'xshaydi. Ikkinchi masala kitobda urg'u berilgan, yoritilgan masala tasavvuf haqidagi tushuncha. Bugungi kunda xalqimizga juda ham zarur bo'lgan masala. Tasavvuf masalasida tushunmovchilik, yanglish fikrlar juda ham ko'p. Bid'at, xurofatga mamlakat to'lib ketgan. Shuning uchun ana shu masala ham bugun kelib yetilib pishib bo'lgan. Ulamolar u masalani yaxshi bilib, anglab, xalqqa tasavvuf nima ekanligini ozgina bo'lsa ham tushunchasini berib qo'yishlari kerak. To'g'ri tasavvuf, to'g'ri yo'lni bu masaladagi to'g'ri yo'lni anglatib qo'yishlari bugungi kunning dolzarb masalalaridan. Qancha odamlar adashib yuribdi. Nima qilayotganini o'zlari bilmaydi. Ana shu masalaga ham ozgina tegib o'tganlar. Shariatga ergashilmasa ilm ham amal ham zalolatdir.
ilm ham amal ham zalolat turur shariatga ergashilmasa. Demak tasavvuf shariat doirasida bo'lsin degani. Ko'r-ko'ron ergashib ketilavermaydi. Kim fiqni o'rganmay turib tasavvufga kirsa zindiq bo'libdi dedilar. Kim fiqni o'rganmay turib, kim shariatni o'rganmay turib tasavvufga kirsa zindiq bo'ladi. Zindiq degani ko'rinishi musulmon, lekin ichida musulmon emas. Qalbida musulmon emas. Demak, ilmsiz tasavvufga kirsa, ana shu holatga tushib qolishi mumkin. Bu juda ham dahshatli bu. Solikka 4 narsa vojib. Solik degani o'sha tasavvuf shayxlaridan, ustozlaridan bir ustozni ustoz deb u kishining xizmatlarini qilib, u kishidan ilm o'rganadigan, yo'l-yo'riq o'rganadigan kishini shu tasavvufga kirgan kishini solik deylar. U kishiga 4 narsa vojib debdilar. Birinchisi to'g'ri e'tiqod. Birinchisi to'g'ri e'tiqod. E'tiqod to'g'ri bo'lishi kerak. Ikkinchisi xolis tavba. Xolis tavba nima? Xolis tavba o'sha gunohga yana qaytmaslik. Uchinchisi husumatlashgan kishilarni rozi qilish. Ba'zi odamlar bilan arazlashgan bo'lsa, kelishmay qolgan bo'lsa, ulardan rozi rizolik olsin. To'rtinchisi Allohning buyruqlari ado etiladigan darajada shariat ilmini o'rganish. Demak, ko'r-ko'ronalik bilan solik yurmaydi. Tasavvufda yurmaydi. O'ziga yarasha kerakli nima? Farz-i ayn bo'lgan ilmi sohibiga aylanish kerak. Tarbiyachi ustoz shayx kerak. Solikka kim kerak? Solikka shayx kerak. Shayxning shartlari va alomatlari solikning murabbiyga odobi. Yo'l boshlovchi o'sha tasavvuf tariqati shayxini alomatlari va u kishining odoblari va u kishining shartlari to'g'risida aytilgan. Va u kishining oldida solik muridlari qanday odobda bo'lish kerak? Ana shu masalani ko'targanlar. Yana bir masala yoritilgan. Bu masalalarga voizga nasihat deb nom qo'ydik. Vaz qiluvchi odamga nasihat. Voizning maqsadi odamlarni to'atga yaqinlashtirib, ma'siyatdan uzoq qilishdir. Demak, voizning niyati, maqsadi ana shunday ulug' bo'lish kerak. Odamlarni nima? To'atga yaqinlashtirib, ma'siyatdan uzoq qilish. Boshqa maqsadi bo'lmaydi voizning. Noxolis kishining va'zi aytganga ham, eshitganga ham ofatdir deb. Noxolis voizning va'zi aytganga ham, eshitganga ham ofatdir debdilar. Aytgan va'z aytgan odamga ham manfaat yo'q, eshitgan odamga ham manfaat yo'q. Nega? Chunki unda xolislik yo'q. Mana bu biz yuqorida hozir kitobdan, risoladan keltirgan ba'zi bir namunalarni eshitib, ozgina taammul, tadabbur qiladigan bo'lsak, bu risola yosh bolalarga yozilgan risola emas ekan. Bu risolani o'qib tushunish uchun ilmli bo'lish kerak. Buni hamma ham o'qib tushunib ketavermaydi. Bu risola bugungi kunda oddiy namozxondan tortib to imomning darajasigacha hamma o'qiydigan risola ekan. Hammamizga zarur bo'lgan ta'limotlar mujassam. Biz kim? Biz va'z qilamiz. Voiz qanaqa bo'lish kerak? Biz kim? Biz ozgina ilmimiz bor. Ilmli odam qanday bo'lish kerak? Hammasi aytilgan. Demak, bu risola biz uchun ekan. Bugun bu risolaga yana qayta aytamiz. Oddiy namozxondan to imom xatibgacha hammalari foydalansa bo'ladi. Ayniqsa ahli ilmlar bundan ko'proq foydalanishlari kerak. Chunki ahli ilmlar bu risolada oladigan narsalari juda ham ko'p.
ahli ilmlarning bugungi kunda zimmalaridagi eng katta mas'uliyat ibrat bo'lish masalasi. Bizning xalqimiz islom nima menga ko'rsat desa, imomni ko'rsatadi. Islom mana shu deydi. Bizning xalqimiz ana shunday ixlos bilan dinga qaraydi. Mana shu odam islom deydi. Demak, ahli ilm islomning jonli namoyondasi. Biz bugun ana shu narsani ko'rsatishimiz kerak xalqqa. Bizning yurishimiz, turishimiz, gapirishimiz, o'zimizni tutishimiz hammasi xalqqa ibrat. Al uswatu khayru murshidin. Va'z aytish, nasihat qilish boshqa, lekin ko'rsatish boshqa. Ko'rsatishda manfaat ko'proq bo'ladi. Payg'ambarimiz alayhisalomni tarbiyadagi eng katta natijalari shuning orqasidan kelgan. Payg'ambarimiz ko'rsatganlar. Shuning uchun Alloh taolo laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Ba tahqiq sizlarga Rasulullohda go'zal namunalar bor. Sahobalar payg'ambarimizdan ko'rib qilganlar. Nima aytgan bo'lsalar, o'zlarida ana shu narsa mujassam bo'lgan. Demak, natijaga erishish uchun bugun ahli ilmlar ana shu narsani o'zlarida namoyon qilishlari kerak. Mana shu islom bo'ladi degan narsani ko'rsatishlari kerak. Albatta natija bo'ladi. Xotimasida Imom G'azzoliy aytadilar: "Ey farzand, xotima va duoga quloq sol. Men bu bo'limda sening iltimoslaringni yozdim. Shunday ekan, ularga amal qilgin. Hamda solih duolaringda meni yodga olgin." Mana bu joyda katta ibrat bor. Shogirdlariga duo qilganingda meni eslayaptilar. Payg'ambarimiz alayhissalomdan Hazrat Umar roziyallohu anhu izn bersangiz umraga borsam dedilar. Payg'ambarimiz alayhissalom ashrikna fi duoyki axi. Ey birodarim, borganingda duolaringda meni sherik qil dedilar. Payg'ambarimiz ummatning bir vakilining duolariga muhtojmidir? Bunda katta ibrat bor. Ana shu yo'ldan yurdilar. Men senga aytdim, nasihat qildim, seni men duolaringni esla. Mendan so'ragan duoingni esa sahih hadislardagi duolardan qidir. Menga duo qiling debsa, duoni payg'ambarimizning hadislaridan qidir. Katta odob bor. Quyidagi duoni vaqting bo'lganda, xususan namozlardan keyin o'qing. Deb u kishiga shogirdlariga duolarni ta'lim berdilar, haqlariga duo qildilar. Oxiri kitob risola ana shu duolar bilan yakunlanadi. Juda ham tarjimonimiz, sinimiz mohirona, chiroyli va tushunarli lo'nda xalqni tilida tarjima qilganlar. Inshaalloh yana qayta aytamiz, bu risola xalqimizga ko'p manfaatli risola bo'lishidan umidvormiz. Alloh taolo o'z nasib etsin va tarjimonga va butun xalqimizga bu risolani Alloh muborak qilsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.